عشق مزار ده دل آزار ده ار بازار ده ارزان ناموز ایتل میز خار الزد مکار تکرار و تکرار سرسان ناموز قلب مزلرگه ساخت سوزلرگه ناموزسیزلرگه یالغان ناموز تشلب کتلگن قدر توکلگن بگن کچلگن ایمان ناموز ارزان ناموز سرسان ناموز ناموزسیزلرگه یالغان ناموز تشلب کتلگنی قدر توکلگنی بگن کچلگنی ایمان ناموز Yani Ali Şereke, nimaga uni avrash o'rniga do'qib yotibsiz? Men olsam ham unga yalinmayman. Nimadir bo'lsa qamalib ketasizmi? Undan ko'ra qamalganim yaxshi. Ali Şereke, bas qiling. Hech bo'lmasa ota-onangizni o'ylasangiz-chi. Ularsiz siz nima qilishadi? Ali Şereke, iltimos, hech bo'lmasa men uchun. Unga chiroyli muomala qiling. Agar sizga nimadir bo'lsa men chidolmayman. Xotiram. Menga hech narsa qilmaydi. O'zi bu ishni o'z holicha o'rganish kerak edi. Gulnora o'zini himoya qilgan va bunga haqqi bor edi. Bo'lmaydi. Nega? Bo'lmaydi dedim-mi? Bo'lmaydi. Buncha qaysarsiz-a? Alisher o'rtoq tuzolmasan. Yaxshimisan Botir? Seni g'olib xonasiga chaqirishdi. Hozir. Menga va'da bering. Unga chiroyli muomala qilasiz, xo'p? Xo'p. Menga qara. Bu zo'r imkoniyat. Uni qamatib yuborish kerak. Keyinchi. Bu nima deganing, xolim? Shunchaki bu yerda Alisher yo'q deb shunga aytayapman. Yep, bo'lmasa bo'lmas. U baribir xotinining aybini bo'yniga oladi. Yoki Gulnora jazoga tortiladi. Aybiga yarasha jazo olishadi yaramaslar. Hali qishloqqa qayta. Hammasini bitta-bitta sharmanda qilmasam. Meni tushundingmi? Ochiq-oydin Alisher meni o'ldirmoqchi bo'lib yurgandi deb aytasan, tushundingmi? Oy, chiq. Nega? Chiq dedim senga. Yaxshimisan? Xo'sh, hammasini boshidan gapir-chi. Alo? Oyjon, shoshib turibman, keyinroq gaplashamiz. Yo'q, hozir gaplashasan. Nega qo'ng'iroq qilsam olmading? Tong yotmasdan ketib qopsan. Ishxonaga chaqirib qolishdi. Og'ir bemor bor edi, oyi. Nega oxirgi paytlarda og'ir bo'lib qolgan bemorlar sen va dadangning oldiga keladigan bo'lib qolishdi, a? Iltimos, oyjon, faqat hozir emas. Bo'lmasa qachon? O'zi sizlar bilan gaplashib bo'lmay qopdi-a? Sovchi keldi desam bugun emas, hozir emas. To'y haqida gapirsam hozir emas. Qachon? Oyi, janjal qilgingiz kelayotgan bo'lsa, uyda dadam bilan janjallashing. Go'zal. Dada ishdamilar? Yo'q, hali dadam kelmadilar. Bo'pti, oyi, keyin gaplashamiz. Xo'sh, qalay? Yomon emas. Lekin bundan oldingi kiyganing sari yashiroq edi. Voy. Nimaga yaxshi-ku? Sal ochiq sochiq ekan-da. Voy. Nimasi ochiq? Boyagisini kiyib chiqaqa.
Mayli, xo'p. Ha. Assalomu alaykum, o'rtoq. Alaykum assalom. Nima gap? O'zaringa yozib tug'ilgan bo'lsam, muhimroq gapim bor edi. Ey. Ko'tarmadimmi? Ko'tarmasam bo'ldi, tushunlar endi. Ko'tarmasam yana qayta-qayta qilaverasanlar. Men bor, Uzur Abdulla Ibratovich. Haliki klinikaga ichki ishlar xodimlari kelgandi. Nega? Haliki kecha tunda kelgan bemorning ishi bo'yicha. Meni so'rashdimi? Yo'q, lekin sizni xabardor qilib qo'yay degandim. Bo'lmasam ularga tezroq ekspertiza javoblari chiqarib beringlar. Xo'p, bo'ladi. Men ham hozir hadimga yetib boraman. Hilola. Tezroq bo'laqa. Xo'p bo'ladi. Toba, avvallari xabar bermasang, gap eshitarding. Endi bo'lsa zadda qilyaptilar. Odam ham shunchalik bo'ladimi? E'tibor qilma. Biror zarur ishi bilan yurgandir-da. Qanaqa zarur ish? Yana Hilola bilan yurgandirlar-da. Yo'g'e, shu gap rost ekanmi? Xada, necha marta mashinasiga chiqib ketganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Rostdan, ha? O Hilola deganlari ham balo ekanda. Kim aytyapsizlar? Kim aytyapsizlar dedim. Biz hech kim aytayotganimiz yo'q. O'zimiz shunchaki gaplashib turgandik. G'iybat qilmasdan ishingizni bilib-bilib qilinglar. Xo'p, xo'p. Nima gap? Ichki ishlar xodimlari ekspertiza natijalarini kutishyapti. Bo'ldi, asabiylashmang, hammasi joyida bo'ladi. Hech narsa joyida bo'lmaydi. Ukamni majbur qilib qo'yib, osonlikcha qutulmoqchimisan? Mana endi umring qamoqda chiriydi. Seni joying o'zi qamoqda. Ey, menga qaro. Addingni oshmayapsanmi? Ukang majruh bo'layotgan bo'lsa, o'zini gunohlari, ayblari uchun bo'layapti. Bo'ldi, Alisher aka, o'zingizni bosing, xo'p? Iltimos. Ey, ko'rmaysanmi mana buni? Qo'y bor. Qo'lidan nima kelar ekan? Ha? Nima? Meni ham o'ldirmoqchimisan? Ha? O'ldirmoqchimisan? Bo'ldi, iltimos. O'ldir. Bo'ldi. Hamma shu yerdami? Ha, hamma kerakli odamlar shu yerda. Aslida sizni xotiningizni ham chaqirtirishimiz kerak edi. Bunga xotinimning hech qanaqa aloqasi yo'q. U yerda men bo'lganman. Mayli, kiraylikcha. Kim nima qilganini hozir bilib olamiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalom. Xalisa. Ahvoli qalay? Ahvoli yaxshi. Bosh og'riqlari qolgan. Faqat oyog'i ishlamayapti. Men bilan gaplasha oladimi? Ha, albatta gaplasha oladi. Hammani olib chiqib ket. Qani, yuringlar. Aytganlarim esingdan chiqmasin, tushundingmi? Qo'rqmasdan aytaver. Shunday qilib nima sababdan qo'shningiz Feruzanikiga o'tgandingiz? Va nima voqea ro'y berdi? Agar esingizda bo'lsa. Hammasi esimda. Shunaqa qilib kecha tunda boshingizga urgan inson kim? Hech kim. Bunga ishonchingiz komilmi?
Lekin bizga boshqa ma'lumot berishgan. Aka 100% ishonchim komil. Meni hech kim urgani yo'q. Unda qo'shningizga nega kirgandingiz? Qanday qilib boshingiz bilan yiqildingiz? Batafsil aytib bering. Shu mashinam oldida og'aynim Kozimni kutib turdim. O'sha payt Feruza uydan chiqib qoldi. Keyin menga aytdi, qarash boring deb. Nimaga qarashing dedi? Aniqroq qilib ayting. Shu darvoza xonasinimi lampochkasi kuyib qolgan ekan, o'shani almashtirib bering dedi. Xo'sh. Keyin uyga kirdim, chiroqni o'zim almashtirdim. Keyin sal o'sha payt ehtiyotsizlik qildim, tushayotgan paytim yiqilib ketdim-da. Qolgani bilmayman esimda. Unda gap-so'zga hojat yo'q. Bu ishni shu joyni o'zida yopsak ham bo'ladi. Lekin bilib oling. Bundan keyin fikringizdan qaytmoqchi bo'lsangiz, iloji yo'q lekin. Yo'q, men qaytmayman fikrimdan. Bugun voqeani barcha aytib berdim. Shunda hech kimning ustidan da'vo qilmaysizmi? Yo'q. Qilgani ya? Yo shunday imkoniyatdan nima foydalanmaysan? Nega uni yonni olding? Gapiraverib, gapiraverib tilimdan hol chiqdi-ku. U. Nima? Nima seni kaltaymay uni og'zing ochmaydi, ha? To'g'risini aytaman-da. Menga qara, hozir ularni yana chaqiraman. Ko'rsatmani boshqatdan berasan, tushundingmi? Alisherni qamatmaguncha qo'ymayman. Kim turingsiz, tushundingmi? Yur bu yoqqa. Qayerga qop ketyapsiz? Yani g'olib. Meni xafsalam bir qilyapsan ukam. Men senga birovni xotiniga qarab o'lmaydi desam. Sen zo'rlamoqchi bo'ldingmi hali? Senga nima bo'lyapti ukam? Pocha men sizga necha marta aytdim, men uni sevaman dedim. Qanaqa bo'lmasa men unga erishaman. Bas qil g'olib. Sevaman deganingni tushundim. Unga erishmoqchiligini ham tushundim. Sen Alisher ajrashib boshqasiga uylanadi degandingiz. Endi bu nima qilgani? Shu yo'l bilan biror narsaga erishib bo'ladimi? G'olib, u hali Alisher xotini, bilasan-a? Bilaman. Uzr, bilmayman. Sevgi ko'zimni ko'r qildi. Senga oxirgi marta aytayapman. O'zingga kelsang-chi. Bo'lmasa, men sendan kechaman. Kerak emas menga. Bunaqa birorlarni xotiniga ko'zalaytiradigan uka. Boridan yo'q yaxshi. Bu na mantiqqa, na qonunga, na dinga to'g'ri keladi. Tushundim. Xo'p, endi unaqa bo'lmaydi, pochcha. Men sizga va'da beraman. Yo'q. Endi va'da bermaysan. Bundan keyin har bir qadamingni men bilan maslahatlashasan. Tushundingmi? Tushundim. Mana hozir Alisherni ustidan ham yozib, iloji bo'lsa qamat ormoqchisan. Shunaqami? Unaqa emas. U mendan qamalib ham qutula olmaydi. G'olib ukam, men senga to'xta deyapman. Hozir uni ustidan yozsang, surishtiruvdan keyin aslida seni Gulnora urgani ma'lum bo'ladi. Bu degani seninga tajovuz qilganing ma'lum bo'ladi. Keyin bilasam nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Seni o'zingga qarshi jinoiy ish ochiladi. Agar hammasi ochilib ketsa-chi? To'g'ri, Alisher sharmanda bo'ladi. Lekin sen-chi? Sen sharmanda bo'lmaysanmi? Seni ora yo'qmi uka? Thank you.
İnsan. Nima ki aklın yetmeyen narsalarga aralashaverasan. Dünyanı boshinga ko'tarasan. U keyin nima qilganini o'zi bilasanmi? Gulnorani zo'rlamoqchi bo'lgan. Gulnora esa o'zini himoya qilib qochgan. Agar ichki ishlar o'shani tegiga yetsa nima bo'lishini bilasanmi? Alisher emas, u keyin qamalib ketadi. Menga qara. Jigarini o'ylab, siqilyapti. Yaqinda otasi o'tgan deb. Indamayapman. Sen esa avjiga chiqyapsan. Agar bundan keyin yana bir marta g'ing degan ovozini eshitsam, mendan yaxshilik kutma. Tushundingmi? Seni bir martada tushunishing uchun hammasini ochiq-oydin gapiryapman. Boshqa tushuntirib o'tirmayman, tushundingmi? Nima? G'olib uni zo'rlamoqchi bo'libdimi? Ovozingni o'chir. Nimaga baqirasan? Ey xudoy, nega u? Nega u? Yur. Ovozingni chiqarma. Ha? Bo'ldi, ishni hal qildik, ona hammasi yaxshi. Xotirim. Voy, rostdanmi? Ha, rostdan. Xudoyim, voy, o'zingga shukr. Xo'p, xo'p. Hay. Voy, xudoga shukr. Hammasi hal bo'ldi. G'olibni militsiyalarda ish hal bo'pti. Voy bolam, hal bo'pti. Shukr. Haqiqat bor ekan-ku, haqiqat bor ekan-ku. Voy, shunaqangi xursand bo'lyapman-ku, yig'lamang. Yig'lamang bolam. Mana, hal bo'ldi. Endi qo'rqishingizga hojat yo'q. Ha? Yaxshi bo'ldi. Bolam. Voy, o'zim o'rgilib ketay. Voy, Allohim, o'zingga behisob shukrlar bo'lsin. Hal bo'lganiga Allohga behisob shukronalar bo'lsin. Xudoga shukr. Xudoyim. Aka. Sizga bir gap aytmoqchiman. Gapiraver, Qosimjon. Necha kundan beri shu narsani o'ylab halovatim yo'q. Qancha o'ylamay. Oxiri bir narsa bor taqalyapti. Bilasizmi? Men qizimni olib ketaman. Nimalar deyapsan? Keling aka. Ularni tinchgina ajratib qo'ya qolaylik. To'y kunidan beri ancha muammolar bo'lib, sizni ham qiynab qo'ydik. Qosimjon. Ukajon. Juda shoshilmayapsanmi? Ozgina sabr qilaylik. Balki Allohim rahim qilib farzand berib qolar? Yo'q aka. Doktorlar aniq qilib gapirishibdi-ku. Nima kerak bor? Yo'q narsaga umid bog'lab. Necha yil kutamiz? 5 yil, 10 yil, 20 yilmi? Shunday ham farzand bo'lmasa-chi? Keyin hammamiz afsus cheksak ham foydasi yo'q. Keling. Yoshlarning baxtini orqaga surmaylik-da. Vaqtida ajrataylik. Siz Alisherjonga bir boshqa qiz topib uylantiring. Qizimni ham bir peshonasiga yozilgan bordir. Qosimjon. Bilasan. Bu to'yga hammani men majburlaganman. Endi oldilaringizda juda xijolatda qoldim. Yo'q aka. Taqdir shu ekan. Shu kunlar ham bor ekan. Ko'rdik mana. Qaytanga sizni juda ham qiynab qo'ydik. Ha, yo'q. Aksincha, sizdan uzr so'rashimiz kerak. Uzr aka. Nimaga faqat Alisher suvdan quruq chiqib ketaveradi, ha? Hammasi joydami? Ko'rinishingiz juda rasvo, tinchlikmi? Senga nima kerak? Menga nima kerakligini bir necha bor gaplashganmiz.
Shunchaki fikringiz o'zgarganmikan deb kelgandim. Menga bunday qaramang. Biz dushman emasmiz axir. Men shunchaki mana shu yerda qolishim kerak. Abdulla akadan foydalanib a. Bexabar bo'lgan narsangiz haqida qaror chiqarmang. Yana xato qilyapsiz. Men bu yerga siz bilan janjallashgani kelmadim. Bo'ldi, hammasi o'tib ketdi. Ha. Lekin men hammasi tugadi deb o'ylagandim. G'olibdan bunaqa gap chiqadi deb hech kim o'ylamagandi. Hatto opasi ham hayron qoldi. U yana nimadirni o'ylagani aniq. Bunga ishonchim komil. Bo'ldi, Alisher akasi qilavermasangiz-chi. Axir hammasi ortda qoldi-ku. Hammasi zo'r bo'ladi. Balki toza havoga chiqib kelarmiz. Qayerga bormoqchisan? Bilmadim. Odatda yigitlar taklif qilmaydimi uchrashuvga? Yuring, aylanib kelamiz. Meni qornim och. Unda ovqatlanishga boramiz. Bo'pti, xo'p. Yuring. Bo'pti. Bilaman. Bu gapni eshitish o'lim bilan barobar senga. Menga buni gapirish oson emas. Lekin buni ham yurib bo'lmaydi. Doktorlarning aytish bo'yicha Alisherkim bilan farzand bo'lmasmish. Men seni qiynalib umringiz zavol bo'lishini istamayman. Shuning uchun ham seni uyga olib ketmoqchiman, qizim. Men hammasini obdan o'ylab ko'rdim. Boshqa yo'l yo'q. Tinchgina ajrashib, taqdirga tan berishingga to'g'ri keladi. Bugunoq hamma narsalaringni yig'ishtirdi. Uyga ko'chdi. O'zingni ham, boshqalarni ham ortiqcha qiynama. Bu degani hayot tugadi degani emas. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotga hali hammasi oldinda. Assalomu alaykum. E? Ke, ke. Va alaykum assalom. Ke o'tir. Ha, tinchlikmi? Nima erimmi? Ishxonasiga kelishim uchun biror gap bo'lish kerakmi? Yo'q, albatta, lekin nima gap? Hammasi joydami? Ne ko'rishing xavotirli? Buni sizdan so'rash kerak. Tong otmasdan chiqib ketgansiz. İşteman deysiz o, kızıydan sorasam bilmiyman deydi. Sizden sorasam, sizden bilmiyisiz onu kayırdalıgını. Telefon kısam kurtarmıyisiz.
Tinchlikmi dadasi? Nima bo'lyapti sizga? Ey sekira xotin. Buncha asabiylashasan. Chunki shu kungacha menga yolg'on gapirganingizni sezmaganman. O'shani sezib qolganim uchun keldim. Nega o'xma qilasan? Sen oldin meni eshitgan onasi. Bugun ishga kelishim bilan bir shu yerda ishlagan ukamizni onasini tobi qochib qoldi. O'sha yerga ketib qoldim. Uning ustiga u bechora yura olmas ekan. Endi menga qara. Nega endi men senga har bir qadamimni hisobotini berishim kerak? Ha? Bundan keyin meni qidirib hech qachon ishxonamga kelma. Xo'pmi? Ko'rganlar nima deb o'ylaydi? Kelamanda. Qarib quyilmagan chol. Yana ko'nglingiz ko'chaga chopib qolmasin tag'in. Ha, anasiya. Voy, aytsam ishonmaysiz. Qiziq voqea bu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Tanishinglar. Bu shogirdim Hilola. Hilola. Bu esa meni xotinim Shahloxon. Uzr. Bemavrid kirib qopman. Suhbatingizni buzdim. Mayli, keyinroq kirarman. Mayli, mayli, bora qol. Hali yosh bo'ladi. Arzimagan narsaga xursand bo'lishini qara. Ey, Shahlo. Hali ham ishongim kelmayapti. Nahotki yana birga bo'lishimiz mumkin. Xuddi tush ko'rayotgandekman. Nega ishonmaysan? Mana yoningda turibman. Avvalam doim yonimda bo'lgansiz. Alisher aka. Boshqa unaqa bo'lmaydi. Bu safar ham sizga ishonib, keyin afsuslanib qolsam, boshqa meni ko'rmaysiz. Qo'lingni ber. Men bir marta xato qilib, jazoim mo'l bo'ldi. O'zimda o'tganini o'zim bilaman. Bu qo'llarni boshqa hech qachon qo'yib yubormayman. Chunki qo'yib yuborgan kuni meni yuragim ham urushdan to'xtaydi. Senga rahmat. Doim meni yonimda bo'lding. Hali to'y o'tsin. Sizdan hammasi uchun alamimni olaman. Xo'p. Sen nima desang ham roziman. Katta gapirmang, keyin afsuslanib yurasiz. Hech qachon, hech qanaqasiga unaqa bo'lmaydi. Mana dardlashib, maza qilib ham oldik. Qani endi ovqat dadam bu narsadan ochi. Oz ikkinchi ovqat keladi. Yaxshi joy ekan. Ha, yo'lning narigi tomonida katta to'yxona ham bor. Balkim o'sha yerda o'tkazamiz to'yni. Bilmasam. Borib ko'rsak bo'ladimi? Ma, albatta. Albatta bo'ladi. Hozir bu yerda ovqatlanib bo'lib, keyin to'yxona ko'ramiz. Xo'p. Qanoq. Vau! Zo'r ekan-ku. Yoqdimi? Mana bu yerda san'atkorlar o'tirsa, Bu yerda ota-onalar va mehmonlar o'tirishadi. Men bo'lsam, mana bu yerdan oppoq libosda dugonalarim bilan kirib kelaman. Siz mana bu yerda kutib turasiz. Nega? G'alati emas, meni bu yoqda kutib turishim? Nimasi g'alati?
A, to'yxonaga kelin bilan kuyov birgalikda kirib kelmaydimi? Yo'q, bizning to'yimiz boshqacha bo'ladi. Qanaqa? Men qanaqa desam shunaqa. Nega? Axir siz meni xafa qilgansiz-ku? Ay, bizni yuvishingiz kerak. Nima, sizga rejam yoqmadimi? Yo'q, yo'q, yoqdi, aksincha, juda yoqdi. Faqat menda bitta savol tug'ilyapti-da. Nimaga bu qiz doktor bo'lib yuribdi? Bu tayyor tashkilotchi-ku. Nimaga doktor bo'lib yuribdi degan savol qiynayapti. Shunaqami? Rostdan ham dadam shunaqa dedilarmi? Bo'ldi, Guli. Siqilavermagin endi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadam aytganlari bilan seni hech kim majburlab bu uydan chiqara olmaydi. Sen bu gaplarni ko'ylingga olma. Eng og'ir vaziyatdan ham o'tib, shu yergacha keldik. Endi ortga yo'l yo'q. Yana ozgina chidaylik. Agar bo'yingda bo'lsa, men ketaman. Nima? Ajrashaman. Bu yerda boshqa qololmayman. Yetarlicha o'yin o'ynab bo'ldik, opa. Boshqa bunaqa ahvolda xo'rlanib yashashni istamayman. Har kuni Alisher akam bir marta kulib qararmikan deb yashashdan charchadim. Keyin ularni ham qiynab yubordim. Ularni ham baxtli bo'lishga haqqi bor. Sen-chi? Bu nima qilganing? Nima, sen meni rashk qilyapsanmi? Bilib qo'y. Bundaylarni mingtasi ham hech qachon sen bo'lolmaydi. Qo'ying, dadasi. Hammasini ko'rib bilib turibman. Nimani bilib turibsan? Meni ishlarim ko'p. Shahlo. Sen hozir meni noto'g'ri tushunib ketyapsan. Senlarga nima degan edim? Ha? Nega hadlaringni oshayapsanlar? Men senlarni izzatingni qilib, to'g'ri tushuntirsam, meni yuzimga oyoq qo'yapsanlarmi? Unaqa emas, dadajon. Sen gapirma, jim. Abdulla aka. Iltimos, bizni eshiting. Keyin siz nima desangiz shu bo'ladi. Xo'p, gapirchi, bu safar nima deb o'zingni oqlamoqchisan? Men bu safar o'zimni oqlamoqchi emasman. Men bugun siz oldingizga hammasini tan olish uchun keldim. Men qizni yaxshi ko'raman. Sevaman. Lekin meni uylanganimni bunga umuman daxli yo'q. Shunchaki xasta dadamni oxirgi niyatlarini amalga oshirish uchun qilingan to'y edi. Men yaqinda ajrashaman. Buni go'zalga umuman aloqasi yo'q. Umuman aloqasi yo'q. Men shunchaki jiyanimni xotinim sifatida qabul qila olmayman. Va bundan tashqari u bilan ajrashishga yetarlicha sabablarim bor. Menga qaralishib, sen bu gaping bilan nima demoqchisan o'zi? Abdulla aka, iltimos, meni yaxshilab eshiting. Men sizni va oilangizni juda ham qattiq hurmat qilaman. Buni tarbiyasizlikka yo'ymang. Men go'zalni yaxshi ko'raman, juda qattiq sevaman. Bilaman, bu telbalik.
Lekin tushuning, men go'zalsiz yasha olmayman. Iltimos, Abdulla aka, bizni baxtli bo'lishimizga yo'l bering. Bizni tushuning, Abdulla aka. Men ajrashgandan keyin go'zalga sovchi qo'ymoqchiman. Bundan hatto ota-onamni ham xabari bor. Sen bir pas chiqib turgan qizim. Senga. Nima? Sen meni shunchalik o'z baxtini o'ylab bir begona oilani qizini badnom qiladi deb o'yladingmi? A? Uyam birovni qizi bilib qo'y. Sen menga yaqol. Asos keltirib bir arzigulik sabab ettingki men rozi bo'lay senga. Ha, erkak? Qani endi erkakcha gaplashaylik. O'sha siz baxtini o'ylayotgan qiz meni xotinim to'ydan oldin bir oldi baxtli qilib bo'lgan ekan. Men uni to'ydan keyin bildim. Shunaqa. Abdulla aka. Ustoz, iltimos sizdan. Ustoz, bir marta menga ishoning, bir marta menga imkon bering. Men sizni baxtli qilaman. Hech qachon sizni yuzingizni yerga qaratmayman. Shu paytgacha biror marta yuzingizni yerga qaratdimmi, ustoz? Bir marta imkon bering. Agar haqiqatan ham aytganlaring rost bo'lsa, men roziman. Lekin bu narsa seni qutqarmaydi. Bilib qo'y. To o'sha kun kelmaguncha ikkaling ham qadamingni o'ylab boshlaring. Xo'p. Va bu haqda hech kimga churq etmaysanlar. Xo'p, bo'ladi. Qizimni o'ylab rozi bo'lyapman. Baxtli qilaman. Ishoning. Dadajon, mendan rozi bo'ling. Men faqat sizlarning baxtingizni o'ylab to'y boshlagandim.
unaqa bo'lish kimni ham xayolga kelibdi deysan. Men sendan roziman qizim. Kechir qizim. Mayli, yaxshi qolinglar. Ketdik. Yur. Yaxshi misan? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Ichkarida kimlar bor? Shu tungi navbatchilar qoldi xolos. Bugun ishni bitirasizmi? Albatta. Mana bu uni xonasini keldi. Aka. Men sizga hayotimni topshiraman. Iltimos, muammo chiqmasin. Xavotirama. Hammasi xamirdan qil sug'urganday bo'ladi. Yaxshi. Unda men ketdim. Ehtiyot bo'lishga majbursiz. Omon bo'l. Qizingiz sovchi kelyapti. Kimdan? Alisherdan. Men rozilik berdim. Seni ham roziligini olish qoldi. O'ylab gapiryapsizmi, a? Qanaqa qilib yoshgina qiz uylanib ajrashgan erkakka turmushga chiqishi mumkin? Demak bu klinika va aynan shu xona sizga qarashli. Shunaqami? Xuddi shunday menga qarashli. Birorta muammo bormi? Sizning xonangizdan qora dori topilgan. Nima? Yura qoling, bo'ling. Kelyapman. Tinchlikmi? Men homiladorman. Shayton isidan, nafs ostidan qocholmay qolgan jayron nomus manzili uzoq ko'nglida tuzoq mezboni mushtoq mehmon nomus tashlab ketilgan qadri to'kilgan bugun kechilgan ey imon nomus arzon nomus sarson nomus nomus sizlarga yolg'on mu nomus tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan.